Statistik ma'lumotlarga qaraganda, inson hayotining eng katta qismini o'z uyida o'tkazar ekan. Tabiiyki, inson uy sotib olishda uning shinamligi va qulayligiga alohida ahamiyat beradi. Biz sizning qulayligingiz va quvonchingiz haqida qayg'urib, sifatni qadrlovchilar uchun keng ko'lamli qulayliklar va infratuzilmaga ega bo'lgan Mega House'dan yana bir yangi katta loyiha, Buxoro shahrida O'zbegim turar joy majmuasini taqdim etamiz. Innovatsion va ko'rkam, hamyonbop va yuqori kafolat darajasidagi xonadonni siz va oilangiz uchun taqdim etish vaqti keldi. Turar joy binolarimiz zamonaviy uslub va qulaylikni o'zida mujassam etgan haqiqiy me'morchilik san'atidir. A blogimizda 59,58 kvadrat metrdan 90,64 kvadrat metrgacha bo'lgan umumiy soni 80 ta xonadon mavjud. Alohida ta'kid etish lozim bo'lgan jihatlar, bu ko'p qavatli uylarning atrofi 15 dan 18 foizgacha yashil zona, ya'ni landshaftni tashkil qiladi. Uylarning tom qismida esa quyosh batareyalari o'rnatib beriladi. Uylar monolit asosida qad rostlaydi. Xonalarning balandligi 3 metr. Loyihadagi umumiy xonadonlar soni 1064 ta xonadon. Bolalar maydonchasi va o'yingoh. Avtomashinalar turargohi va eng asosiysi, siz bu xonadonlarni to'liq sotib olishingiz yoki 18 oyga bo'lib to'lash asosida xarid qilishingiz mumkin. Yangi uyingiz sizni O'zbegim turar joy majmuasida kutmoqda. Buxoro shahrining qulaylik va go'zallik dunyosiga xush kelibsiz. O'zbegim.